Hürmetlik vatandaş, endilikte bir işkağız gap kılaylı. Bugün çizlaq 2020 yıl. Dokuzuncu ayının 13. günü heptiki yakşembe. Sizlerge gap kılıştan evvel hürmetlik vatandaş mundaq bir gapni kılgım kelawatıdı. Mesela bu gapni avval yoki meyli men hozir leksiya so'zlay, meyli men muhokama qilay. Avval Şinjan Uyg'ur Avtonom rayonining sekretari Chinchuango'ga so'zlashim kerak. Men shunda o'ylab qoldim vatandoshim. Çünkü vaziyet degan shundoq o'zgaradi ekan. Nima uchun Chinchuango'ga so'zlaysa, Chinchuango'ga so'zlaydigan bo'lib qolding desangiz, hurmatli vatandosh. Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Trump 6 ayning 17 kuni Uyg'ur kishilik huquq va siyosat qonun loyihasiga imzo qo'ydi. Shuningdek keyin Chinchuango hokimiyatiga masalan 7 ayning 9 kuni Imborga siyosat yurgizdi. Chinchuango boshchiligidagi 4 nafar odamga Imborga yurgizdi. Amerika Qo'shma Shtatlari tunji qatam Junyan yoki markaziy hukumat darajalik yoki markaziy hukumat siyosiy bürosining a'zosi bo'lgan bir odamga, doimiy a'zosi emas, hay'at a'zosi bo'lgan odamga Imborga yurgizdi. Bu ish siz bizga odatdagidek tuyulishi mumkin. Amaliyotda davlat bilan davlat o'rtasida bu ish hargiz oddiy ish emas, hurmatli vatandoshim. Şu vaqtda bular dediki Jungo hukumati bir varaq qog'oz dedi. Prezident Trump Uyg'urlar to'g'risida Uyg'ur kishilik huquq va siyosat qonuniga imzo qo'ydi bir varaq qog'oz. Chinchuango boshchiligidagi kishilarni jazoladi, Imborga yurgizdi bir varaq qog'oz. Ana shu bir varaq qog'oz degan so'z 6 ayning 17-si, 7 ayning 9 kunlari atrofida yuz berdi vatandosh. Shundaqmi ya? Siz mi anladınız, hemimiz anladık. Endi bugün 9 ayının 10 kunlari kelganda yoki 2 ay yoki 2 ayga yetmagan vaqt ichida hozir manda xabar keldi vatandoshlar. Shunga men bu xabar bilan hozir Chinchuango apandini tabriklayman, muboraklayman. Chinchuango apandini takrorlayman, tabriklayman, muboraklayman vatandosh. Xabar bunda qarang ha. Shitav xabarlari, Shitavni bilasizlar, hozir obzorchilar, Xitoy obzorchilarining ichidagi peshqadam koni obzorchi. Angliya matbuotlari portlash xarakterli xabar e'lon qildi. Xi Jinping yaqin kelgusida taxtdan tushdi. Angliya davlat mudofaa ministrligi maslahatchisi 117 davlat yuqumli virusni mustaqil tekshirishni talab qildi deb ko'rsatdi. Xi Jinpingni iste'foga majburladi. Agar Xi Jinping iste'fo berishni rad qilsa, Jungo partiyasining ichki qismida parchalanish yuz berdi. Shitao TV 9 ayning 12 kuni YouTube. Bu birincisi vatandaş. İkinci hamda bu qatam Jungo partiyasi uzul kesel tugashdi. Jaysha valla deydi Xitoy hukumati. Buningda mazmuni qarang vatandash. Jungo partiyasi allaqachon qepedagi qululaga aylanib qoldi. Yoki qepaga kirib olgan qululaga aylanib qoldi. Qachon o'zining qepedagi qululaga aylanib qoldi. Qulula degan dengizda chiqadigan bir amyobadak nima shuna bir kichik bir hayvon bog'i shu. Qachondan boshlab o'zining qepedagi qululaga aylanib qoldi. Amerika armiyasi Tashqi Mong'oliyada o'tir musofirlik raketa o'rinlashtiradigan bo'ldi. Yoki Amerika armiyasi Tashqi Mong'oliyada o'tir musofirlik raketa bazasi quradigan bo'ldi. Tabriklayman sizni Chinchuango apandi.
bir vara qog'oz debidingiz tuniga mana 2 oy deb hisobladim-ku boshda kechiring juma. Sal vaqtni saqiltib qo'ydik, cho'nchataq yo'q, 2 oyda saqlab qoldingiz. Chinchuango efendi. Endi nima deydi? Qarab turing, Chinchuango efendi. Amerika armiyasi tashqi Mong'oliyada o'tirmisaplik raketa o'rlashtirgan bo'ldi. Yaponiya bilan Hindiston 10-kuni harbiy ishtirok kelishim imzoladi. Jungo Kompartiyasiga o'rtaq taqobil turmoqchi bo'ldi. 9-oyning 12-kuni Kaliforniya boyvachisi xabarlari YouTube. Tabrikligidim arzimdagi vatandosh Chinchuango efendini tabriklasham. Qarang, mana shunday ishlardan 6-oy, 7-oy dediki bir varaq qog'oz. Bugun 2 oy, to'liq 2 oy o'tganda yoki 2 oyga yaqin vaqt o'tganda bo'lsa hozir Amerika Qo'shma Shtatlar armiyasi tashqi Mong'oliyada o'tirmisaplik raketa bazasi qurdi. Hamda nima deymiz buningga? Chinchuango efendim, dunyo shundoq. Dunyoning ishlari shundoq deymiz. Odatda qarapoyim tilimiz bilan dunyoning ishlari shundoq bo'ldi Chinchuango efendi. Bu yerda bir o'qishchi sizga aytib beray. Yaponiya Pearl Harborga hujum qildi. Amerika Qo'shma Shtatlari Yaponiyaga urush e'lon qildi. Shu vaqtda Yaponiya Jungoni mustamlaka qilgan edi. Demak, Amerika Yaponiyaga qarshi havo urushi, dengiz urushi, quruqlik urushi qildi. Buning o'zi bir tarix. Chinchuango efendi, siz buni nihoyat yaxshi bilasiz. Chinchuango efendi bu tarixni bugun qarang endi. Bu yerda urush bo'layotgani yo'q. Birov men urush e'lon qilaman deganimi yo'q. Bir davlat urush bilan tahdid solayotgani yo'q. Faqat Jungo hozir Tayvanga urush bilan tahdid solayotdi. Lekin ikkinchi bir davlat unda qilayotgani yo'q. Agar Amerika Nemishqa harbiy qismlarni yo'tkaydi, Nemishqa raketadan mudofaa qilish sistemasi qurdi, Nemishqa tashqi Mong'oliyada raketa bazasi qurdi desangiz, tinchlik. Jahonga tinchlik. İnsaniyetga tinchlik. Masalani tinch yo'l bilan hal qilishdi. Endi yuqorida rais Xi Jinpingni iste'fo berdi debdi. Bu Angliya matbuotida. Sazgor matbuotlar va axborot asoslari sazgor matbuotlar va. Bu yerda agar rais Xi Jinping iste'fo bersa, ixtiyoriy iste'fo bersa, buning yo'li boshqa. Agar rais Xi Jinping majbur bo'lib iste'fo berishga majbur bo'lib iste'fo beradigan bo'lsa, buning yo'li boshqa. Agar majbur bo'lib iste'fo berishga majbur bo'lgan vaqt u qarshilik ko'rsatsa, u vaqtda chataq. Partiyaning ichki qismida portlash xarakterlik voqea sodir bo'ladi deb yuqorida diqqat qildingiz. Agar o'z ixtiyori bilan iste'fo beradigan bo'lsa, u vaqtda rais Xi Jinping iste'foga chiqdi, yaqin kelgusida debdi, Jungoning siyosatida zo'r o'zgarish yuz berdi. Shuning ishiningki, ikkinchi bir odam Xi Jinpingning o'rnida Jungoda siyosat yurgizolmaydi. Ya'ni Xi Jinpingning navbatdagi yuqori bosimli diktatorlik siyosatini hech qanday kishi ijro qila olmaydi, yo'l qo'yolmaydi. Ikkinchi bir odam voris bo'lib yetib kelganda bu. U odam nima ish qiladi? Xalqaro jamiyatning talab va fikrlarini qabul qilib, chuqur Jungoda bir islohot, Gorbachevga islohot elib bordi. Biz rais Xi Jinping siz elib borasiz dedik. Agar rais Xi Jinping buni elib boraman deb qasammi qilmay, va'dami bermay, majburiy va yoki o'z ixtiyori bilan iste'foga chiqib kelsa, ikkinchi odam buni chuqur o'rinlaydi vatandoshlar. Demak, shuning bilan siz kutgan, siz saqlayotgan vaziyat o'zgarishi Jungoda boshlanadi degan gap. Endi shu iste'fo vaqti qachon? Buni Angliya matbuoti e'lon qilgan qaraganda, buning ishonchlik asosi ishonamanki 80% atrofida hurmatli vatandosh. Sizmi shunda ishoning? Hozirgi vaziyat mana shu yerda. Oxirgi jumlada yana bir aytib qo'yaylik. Chinchuango efendim, sizni tabriklayman efendim. Hozir Amerika Qo'shma Shtatlarining armiyasi tashqi Mong'oliyada raketa bazasi quradigan bo'ldi.
Taşqı Monqoliyaning poytaxti Ulan-Bator bilan Uyg'uristonning poytaxti Urumchining oralig'i 2500 kilometr deyli. Şundaq yaqin. Bu yolla nayda tüp-düz bütün yaylaq o'tirdi, tağ-pağ degan bir narsami yo'q. Tüp-düz yaylaq. Endi bundan qaragan vaqtida endi nima deymiz? Bu oxirini tahlil qilolmaymiz vatandoshlar. Buning hozir beşimizga kemiga yoki 100 bermiga ishladiga buni qiyos qilmaylik turaylik. Lekin Chinchuango apandim dedingiz ki Uyg'urlar to'g'risida ma'qullangan prezident imzo qo'ygan qonun bir varaq qog'oz. Mana endi-chu bir varaq qog'ozmi oldingiz kelayotgani yoki nima? Chinchuango apandim.